Gentra 2015 yil 2-chi pozitsiya. Lacet so'raganlar uchun marhamat, Lacet avtomobili. Nexx so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Lacet so'raganlar uchun marhamat, 2011 yil Lacet. Nexx so'raganlar uchun marhamat. Nexx 3 so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Yili nechaki? Kobul so'raganlarga marhamat, 2015 yil Kobul. Nexx so'raganlar uchun marhamat, 2015 yil Nexx avtomobili. Kobul so'raganlarga marhamat, 3-chi pozitsiya 2014 yil. Nexx 1 so'raganlar uchun marhamat. Udarni 0 so'raganlar uchun marhamat. Spark so'raganlar uchun marhamat. Damas so'raganlar uchun yangi Damas. Qizil rangda Spark so'raganlar uchun 2012 yil. Damas so'raganlar uchun marhamat, Deqoniki. 2104 so'raganlar uchun marhamat. Yana 06 avtomobili 86 yil. 2104 avtomobili 011 so'raganlar uchun marhamat. Barchaga alangali salom, Surxon media obunachilari va Surxon media podpischilari uchun bugun sana 15 sentyabr 2019 yil, Surxondaryo viloyati Dena Motion bozoridan mashina narxlarini tanishtirib o'tamiz. Gentra, Cobalt, Nexa 1, Nexa 2, Matiz, Spark, Damas, Jiguli, 06, 07, 2104 narxlarini tanishtirib o'tamiz video davomida. Qanunda boshladik. Aziz do'stlar, agarda siz Rossiyaning Krasnodar, Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida bo'lsangiz, O'zbekistonga kelmoqchi bo'lsangiz, ushbu kompaniya xizmati orqali yengil avtomobillarda hamda sprinterlarda kelish imkoniyatiga egasiz. Hoziroq ushbu kompaniyalarga qo'ng'iroq qiling. Agar sizning hujjatlaringizda muammo bo'lsa yoki aylanma yo'llar orqali Rossiyaga kirgan bo'lsangiz ham, bemalol hech bir muammosiz ushbu kompaniyaning yengil, qulay avtomobillarida O'zbekistonga kelishingiz mumkin. Qaytgancha, granitsaga kirdi-chiqdini ham ushbu kompaniya orqali amalga oshirishingiz mumkin. Birinchi avtomobilimiz Gentra avtomobili bo'ladi. Xo'sh, Gentra 2015 yil, metallar qo'yilgan, kondisionerlari bor, motorlari yangi ochilmagan. Biron joyda kraska bo'lmagan, balonlari yangi. 2015 yil Gentra avtomobili Euro 1 birinchi pozitsiya, ya'ni salon ichlari hali pol qilinmagan, rezinli polik bor. Pravik 80 ming kilometr yurgan. Gentra oladiganlar bo'lsa marhamat, narx to'g'ri kelsa gaplashasizlar. Narx sonlari 2015. Orqada 90 tali metan qo'yilgan. Zapaskalari bor. Xullas 85 milliondan bog'i qilayotgan bor, kelishtirib beradi. Oladiganlar bo'lsa naqd pulga telefon nomer 91-231-5200. Shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Gentra holati zo'r, havo darajada turibdi. Kamim bor, kelishda so'rayverasizlar. Gentra so'raganlar uchun marhamat, Gentra avtomobili Best Probek 2019 yil, yangi Gentra olaman deganlar uchun marhamat. Euro 4 metallar qo'yilgan, kondisionerlari bor, yangi Gentra avtomobili 2019 yil Best Probek. Aka, necha yil Gentra bu? 2-chi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya, mana keyin yangi Best Probek. Zavodskiy Euro 4 metan qo'yilgan. 2009 nomer bilan turibdi. Yangi Gentra olib yollasa marhamat. Zavodskiy metan bilan turibdi yangi. Zapaskalar bor. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 130 million so'm bog'i qo'yapti. Kelishtirib beradi, kamim bor, savdo qilasizlar. Aka, naqd pulga 130 million ha? Kelishtirib berasiz keyin. Naqd nimaga berilar ekan? Lizingga ham, narsaga ham. Lizingga ham, narsaga ham berilar ekan. Telefon nomer 97551 5000. 50-00 yaqinlar, shu birinchi nomerga telefon qilar ekansizlar, olmoqchi bo'lsangiz.
Xolos yangi Gentra. Barcha galangalik salom Surxon media obunachilari va Surxon media patronlari uchun. Bugun sana 15 sentyabr 2019-yil Surxondaryo viloyati DNA mashin bozoridan videolavhani ko'rsatib o'tamiz. Bu videomiz birinchi qism. Videomiz yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Qani unda videoni boshladik. Kobul so'raganlarga marhamat. 2015-yil Kobul avtomobili konteynerlari bor, yoqilg'isi metanga stanovka qilingan, motorlari yangi, balonlari yangi. Kobul so'raganlar uchun marhamat. Bu nechinchi pozitsiya bu Kobul? Kobul ikkinchi pozitsiya. Yurgani 47 ming yurgan. Yangi. Biron joyda tirnalmagan Kobul. Yangi turibdi. Metan nechtali? 90 tali metan qo'yilgan. Xo'sh, nech pul deyapsiz aka buni? 80 million bog'ib qo'yib, kelishamiz deb kelishtirib beraman. Naqd pulga. Naqd pulga. Telefon nomer? 91lik. 231. 5200. 5200. Akamizga bog'lanasizlar. Naqd pulga uchun kelishtirib beramiz. Kobulda bir joyda dog' yo'q, kraskasi yo'q. Yangi turibdi Kobul. Oladiganlarcha telefon qilib bog'lanasizlar. Kobul so'raganlarga marhamat. 3-pozitsiya 2014-yil. Botir aka Kobul so'raganingiz marhamat. Xo'sh, 2014-yil. Metan gazi bor, konteynerlari bor. Kecha Telegram nomerini topib olgandim podpisichilardan. Mana aka ko'rib o'tasizlar. Aka necha pozitsiya ekan bu? 3-pozitsiya. 3-pozitsiya ekan, 72 ming yurgan. Holati zo'r, a'lo darajada turibdi. Biron joyda kraskasi yo'q. Metan nechtali? 80 tali temir metan qo'yilgan. Puli nech pul aka buni? 77 milliondan turibdi. Kelishtirib beraman. Kam bor, kelishtirib savdo qilasizlar. Telefon nomer 99lik 711 65 65 65. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib savdo qilasizlar. Kobul holati zo'r, yangi turibdi. Tayda turtuman parallel ham bor. Marhamat, yana Kobul avtomobili. Bu yil necha aka? 2014-yil Kobul avtomobili. Xo'sh, konteynerlari bor. Konteynerlari bor, metan gaz stanovka qilingan. Aka, bu nechta Kobul? 2-pozitsiya. 2-pozitsiya ekan. Balonlari mana yangi turibdi. 2-pozitsiya. Qancha yurgan aka bu? 119. Bu 119 ming yurgan ekan. Kobul aka, 500 ming ekan. Kobul kraska yo'q, faqat buferda mana shunaqa tikka dog' bor ekan. Mana metan qo'yilgan, zapaskalari bor ekan. Nomerlari bor. Aka, nechta pul deyapsiz Kobulda? 75 finansini boqqaz, kam bor, kelishtirib beradi. Xullas, bog'lanasizlar, telefon nomerda aytib o'tdik, 99lik 711 65 65 65. Shu akamizga bog'lanasizlar. Bitta oq, bitta bunaqa rangda Kobul avtomobili bor ekan, kelishtirib savdo qilasizlar. Naqd pulga sotarkan. Gentra so'raganlar uchun marhamat, 13.5 ming deyapti. Xo'sh, 2019-yil avtomatik korobka bez probeg. Yangi Gentra oladiganlar uchun marhamat, yoqilg'isi benzinda ekan, konteynerlari bor. Xolos, uni ko'rsatib o'taman. Balonlarga diskada. Mana avtomatik korobka 4-pozitsiya. Biz probek. Tiyolar ochilar ekan, ha? Ha, 4-pozitsiya avtomat korobka, 2019-yil Gentra olaman deganlar uchun marhamat.
Biz ne için bilen pülü? Ya pülü 13.000 dolar ekan. Kasatırdı. 13.000 dolar bağı koyaldı. Geliştirip beraber. Hop telefon numara 91'lik. 97.551.50.00. Şu numarada bağlanırsınlar. Geliştirip beraber. Nakt pülge bu. Nakt pülge ekan. Yaplaşasınlar. Kabul soruyorlar ki merhamet. Yine kabul taftan bile 2013 yıl. Xo'sh, kasanalar bor, metan gaz qo'yilgan. Xo'sh, motorlar ochilmagan. Kuzov qanaqa aka? Aka, motorlar qanday zo'ran ochilmagan-a? Kraska toza. Nechinchi nima paritsa bu? Bir nechta. Ikkinchi paritsa ekan. Ballonlar yangi. Nimalar? Balechiklar bularmi? Aka, qalami bu? Qilpa eshik. Okay. 118 000 km parabik yürüyen Merhamet, zamanlar için yaşı poli koyulmayan poli koyulmayan çoğun kılınmayan gözür buranın yolda dağın yok, rastge bulmayan kabul taftan bilim, emberden nikilinime koyulgen arkada metan gel, sonraki kılınken 90 tali Akın ne çıplı yaz bunu? 75 yaz bakıp kambur geliştirip beraber. Telefon numar? 231 52 00. Şu an kendinizi bağlanırsa nakt bu yekin. Kabul kolatı zor. Yeni durupta. Next 3 soruyla abonelerimiz için merhamet. Yılın içeki? 2017 yıl Next 3 avtomobili. Yokulgusu bizinde. Kansanelere bor. Motorlar yeni. Bir cöyde kraskası yok. 40.000 km yürgen ekatiga. Probek 40.000 km. Balonlar yangi. Nechinchi pozitsiya aka bu? 2. Next 3 ikkinchi pozitsiya 40.000 km yürgen ekan. Xolos. Okay. Next 3 yürgen obunachilarimiz bor. Qo'limizdan kelgancha videoga olib ko'rsatib o'tamiz. Videomiz yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Ko'pchilik xabar yozyapti, nimaga ekranda nomerini, telefon nomerini, pulini yozmayapsiz deb. Chunki ayrim sabablarga ko'ra yozolmayapmiz. Xudo xolasa bir 2 haftaning ichida to'g'rilab chiqaramiz, yozib qo'yamiz. Mintaqalari nomerlarni yechib qo'yibdi. Tayda hamma narsa bor, zapaskasi bor ekan. Aka bu Nexus nechta bo'lyapti? 80 million so'm bog'i qo'yapti. Kam bor, kelishtirib beradi. Aka telefon nomerini qaytarib oling 90 nechilik? 91lik 231 5200 shu nomerga bog'lanasizlar, Nexus oladiganlar bo'lsa marhamat. Yangi turibdi. Bir joyda kraskasi yo'q. Lacet so'raganlar uchun marhamat, Lacet avtomobili. Yili necha? Yili necha? 2010 yil 1.8 motor, kasanelar bormi yo'qmi? Bor. Kasanelar bor. Kraskasi qanday? Kraskasi 30%. 30% kraskasi ekan. Xo'sh, ballonlar yangi. 30% kraska bo'lgan. Parami qancha yurgan ekan? 135.000. 135.000 yurgan ekan. Salon ichlari mana shunday holatda. Mexanika. Mashina qayerda ekan? Boysunda. Darhaqiqat, mashina Boysunda ekan. Taksi faksi bo'lganmi deyman, bir kichiklar yorgan joylar bor ekan. Ha, yo'q. Bor. 30% kraskasi bor. 30% kraskasi bor ekan. Orqada metan ishlali. Ishlal. Ishlali temir metan zapaska bor ekan-a? Yo'q. Aka puli necha pul bilasiz sizdan? 55 million. 55 million so'm bog'i qo'yapsiz, ha? Albatta, yana kelishtiramiz. Yana kelishtiramiz. 48 million naqd pul bera olasizmi yo'qmi? Beramiz. 48 million naqd pul shu Lacetni olib ketasizlar. Telefon nomerda ayting. 54 90 nechilik? 94lik 465 54 84. Shu nomerga bog'lanasizlar, Lacetni Boysundiki 48 ming naqd hisob ketasizlar.
Lacetti so'raganlar uchun marhamat, 2011-yil Lacetti avtomobili, 1.8 motor, kondisionerlari bor. Yoqilg'isi metan gazda ham benzinda. Ko'pchilik Lacetti so'raydi, endi hamma ruxsat bermaydi, ruxsat berganini ham ko'rsatamiz. Balonlar holati yaxshi. Lacetti nechida bu? 1.2mi? 2-chi modelsi ekan. Xo'sh, salonlar o'sha turibdi. Prami qancha? Pravin 200 ming yurgan ekan praviga. Kraska bormi yo'qmi? Petna boram tayyorda. Kraska bor ekan. Petna bor. Nima qo'ygan natas? Metan ishlali. Metan ustali skotch bilan qo'yilgan ekan. Zapaskasi yo'q ekan. Xo'sh, necha pul yapsa ekan bu Lacetti? 65 million bo'lsa, 65 million sim baho qo'yapsan. Kam bor ekan, 65 millionga Lacetti, kam bor savdo qilasizlar. Necha pulda endi ko'ngil? 55 ga berasizmi yo'qmi naqd? 58 da ko'ngillar. Kelishamiz deb, telefon nomerini ayting. 91lik 511 3150. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Arzonroq Lacetti avtomobili savdo qilasizlar yo'qsa, naqd pulga ekan. Kraskasi, petnosi bor ekan. Nexx so'raganlar uchun marhamat. Nexx so'ragan obunachilarimiz uchun yili 2015-yil. 2015dan oxiri 16 boshi ekan. Xo'sh. Motorlar qanday ekan? Motorlar ochilmagan, kondisionerlari bor. Kondisionerlari metan gaz stansiyasiga qilingan. Aka, kraska bo'lganmi yo'qmi? Kraska daje buferda ham yo'q ekan. Mana farlar terilgan. Ikkala fara. Pravi qancha yurgan ekan? 38 ming kilometr yurgan ekan. Nexx 2 oladiganlar uchun marhamat, balonlari yangi turibdi. Mana salon ichlari gazli chiqib o'xshatib qilingan, chiroyli qilib. Chiroyli qilingan, mana rullarni qarang, idora qilib taxlanganda o'zi. Mercedes-dan Malibu rul 38 ming yurgan ekan. 38 ming yurgan ekan, Musicar pult, Mindfone kolonka hammasi qilingan, piyona qo'yilgan. Musicar pultlar bor, hamma narsa. Xolos qilingan, to'g'ri qilib, hamma narsasi bor ekan. Oladiganlar uchun. Metan ishlanik. 15 tali yengilgina metan qo'yilgan, zapaskada tushirilgan. Chiziqlar toza turibdi, yangi zapaska. Yangi Nexx olaman deganlar uchun marhamat. Puli necha pul aka buni? 73 binasi bog'i qo'yapti, kelishamiz deyapti, kelishtirib beradi. Telefon nomer 92-lik 91-lik 511 75 75. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Nexan holat vasi chiroyli va udar turibdi-da, taxmin zo'r turibdi. Oladiganlar esa gaplashasizlar. Paralar lekin haqiqatdan ham qilingan ekan, terilgan. Nexx so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Yili 2016-yil, kondisionerlari bor. Bu Sonsami? Gibrid. Gibrid deganmiz. Gibrid motor, manaki. Xo'sh, yoqilg'isi metan gazda. Kondisionerlar ishlaydi. Chiqarib olamiz, homogan. Aka, kraskasi qanday? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, toza ekan. Nexx so'ragan obunachilarimiz bor, marhamat. Do'stlar, 1-2 hafta videoni yilini va probegini yozolmaymiz, to'g'ri tushmasa degan umiddaman. Hozirroq kamchiliklar bor, chunki montajni programmamiz ishlamayapti, shuning uchun yozolmayapman 2 haftadan beri. Nasib bo'lsa buni to'g'rilaymiz albatta. Probeg qancha ekan? 90 ming yurgan ekan. Metan 100 tali ekan-a? 100 tali metan qo'yilgan, balonlarini bor zapasga chiyilgan bo'lsa ham. Kuzovlar toza turibdi. Nexx 2 so'ragan obunachilarimiz juda ko'p, kecha Telegramdan ham yozgandi, Nexx 2 dan bo'lsin deb. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz Nexx 2 dan va boshqa mashinalarni ko'rsatishga. Aka, puli necha pulda buni? 64 deyapti. 64 million so'm baho qo'yapsiz, kelishtirib berasiz. Savdo bo'ldimi yo'qmi hali?
Savda 58 ko'rdi. Bermaymiz. 64 million baho qo'yamiz, kelishtirib beramiz. Telefon nomerini aytgan ekan. Ha, sherikdikini aytgan. Ha, telefon nomerini ko'rib olsinlar. 93lik 229 1284 shu akamizga bog'lansa, naq bunga sotarkan. 2016-yil Nexus avtomobili sport sprovkada turibdi. Xo'sh, motorlar yuvilmagan. Changi bilan turibdi. Konditsionerlari bor. Luks konditsioner, metan gaz, 4 ta mexanik balon qo'yilgan ekan. 2016-yil Nexus avtomobili putlashtirilgan, putlari bor ekan. Balonlar yangi. Xo'sh, kraska bormi yo'qmi? Aka, kraska bormi yo'qmi? Kraska bo'lsa yarim pulni beradi. Kraska bo'lsa deyapti, yarim pulini bersin deyapti. Qolgan pul kerak emas deyapti. 16 ming yurgan, ha? 16 ming kilometr yurgan ekan, bir joyda bir tomchi kraskasi yo'q ekan. Radbe maydon bilan turibdi. Pavliklar qo'yilmagan, chixon qilinmagan. Toza Nexus'ga olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Orqada 80 tonnalik temir metan qo'yilgan. Aka, buni necha puldi bu toza Nexus endi? Pulni 72 million deb. 72 million so'm baho qo'yamiz. Savdo bo'ldimi yo'qmi hali? Yo'q, hozir bir kishi so'radi unda. Dilingizdagi ko'ngildagi so'ramayapti. 72 million bog'lab qo'ydingiz, kam bor, kelishtirib berasiz. Telefon nomerini ayting. 91lik 972 99 67. Shu akangizga bog'lanasizlar. Naqd pulga variantlari yo'q. Yo'q, variant kerak. Variant yo'q ekan, naqd pulga ekan gaplashasizlar. Nexus so'raganlar uchun marhamat. 2015-yil Nexus avtomobili, benzin konditsioner, yoqilg'isi benzinda ekan. 1.6 motor. Xo'sh, Buxoroniki ekan, 80 nomerda ekan. 6 soyda oldi sotish shartnoma bo'lgan, general davnas bor. Xo'sh. Yegasizmi aka? Yegasiz o'zim boraman. Aka, kraska bormi yo'qmi? Yo'q, kraska yo'q, yangi mashina. Kraskasi yo'q aka, yangi mashina shu akaning nomlarida ekan, dehqon. Mayntom pasaytirib yuboring hozir. Mana aka, salon ichlari rullar zo'r ekan, mana mayntonlar qo'yilgan. Probek qancha yurgan aka? Probek 20 ming. Probek 20 ming yurgan ekan, poli qo'yilmagan. Mana bog'ib qo'yib qo'ygan. Raqam uyda metan gazi bor, bu yerda yo'q. Uyda yo'q, bog'ib qo'yib. Uyda metan gazi ekan, metan gaz sotka qilingan ekan, savdon ichida qoshi metan gazdan berar ekan. Puli necha puldi, pulini ayting. 70 million deb. 70 million bog'lab qo'yasiz. Kami bor, kelishtirib berasiz. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 62 62 million savdo bo'libdi, bermayapti. 70 million bog'lab qo'yapti, 2-3 million so'm o'tib berar ekan, kelishtirib savdo qilasizlar. Telefon nomerini ayting. 99lik. Ahmet nomer. 90lik. 379. 0707 shu nomerga bog'lanasizlar. Nexus'ni holati zo'r ekan. Yo'qsa gaplashasizlar. Faqat naqd pul ekan. Nexus so'raganlar uchun marhamat. Son tramvler motor, xo'sh, konditsionerlari bor. Motorlar yaxshi. Aka, kraskasi qanday? Kraskasi toza ekan, balonlar mana yangi turibdi. 50 mingga bormi? Oy, salon ichlari. Probek qancha yurgan ekan? 300 ming yurgan ekan. Orqasini bosib olaylik. Aka, kraska bo'lmagan yo'qmi petnolar? Kraskasi yo'q aka, petnol ham bo'lmagan. Orqada 100 tonnalik metan. 100 tonnalik temir metan qo'yilgan, zapaskasi yo'q ekan. Shuni zalatsa bo'lgan. Aka, puli necha puldi? Necha? 54. 54 million so'm bog'lab qo'ygan. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 48 qilib bermadi. 50 million so'm hisob ketsinmi?
50 million bo'lsa, shu Nexia 2 ni olib ketasizlar. Aka telefon nomeringizni ayting. 2009-yil Nexia. 90lik 267. 0956 nomerga bog'lanasizlar. 2009-yil Nexia 2 50 million bo'lsa, olib ketasizlar. Gentra 2015-yil ikkinchi pozitsiya. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun. Xo'sh, motorlarimiz mana aka yangi ochilmagan konditsionerlari bor. Metagaz stanokka qilingan. Kuzov qanday aka? Kuzov qanday? Petnasi bor, ha? Qayerda? Kapotida petnasi bor ekan. Boshqa joyda yo'q ekan. Ballar yangi. Ikkinchi pozitsiya Gentra olganlar, marhamat. Qarali qancha yurgan? 100 mingdan oshiq pravil yurgan ekan. Salon ichlari mana aka, poli qo'yilgan, chiqol qo'yilmagan ekan, hali 100 mingdan oshiq yurgan. Orqasi ochiq ekan. 2016. Xo'sh, metan qo'yilgan, metan nechtalik, 100 talik ekan, ha? Zapaska bor. Gentra so'ragan obunachilarimiz bo'lsa marhamat. Aka puli nech pul? 90. Puli 90 million so'm kam bor. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo endi. 90 million so'm bog'liq qilasiz, kelishtirib berasiz, ha? Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 963. 963. 0101. 0101. Shu akamizga bog'lanasizlar. Kelishtirib beraman. Naqd bo'lgan varianti yo'q. Yo'q. Naqd bo'lgan varianti yo'q ekan, obunachilarimiz. Nexia bir so'raganlar uchun marhamat. Yili 2008-yil, konditsionerlari bor, son strambler, metangaz stanokka qilingan, motorlar ochilmagan deyapti. Xo'sh, kraskasi qanday ekan? Kraskasi toza ekan. Ballonlar normal ekan. Nexia bir so'ragan muxlislarimiz va patrisilarimiz uchun marhamat. Probegi qancha yurgan? 137 ming ko'rsatyapti, almashmaganmi? 137 ming yurgan deyapti, ko'rsatyapti. Chiqol qilingan, poli qo'yilgan. Orqa ochiq ekan. Mana ki orqa salonlari. Orqada metangaz stanokka qilingan, 100 talik ekan. Mana bu taraflar ochiq, mana ki ko'rishingiz mumkin, o'rganlarsa gapirasizlar. Aka puli necha bo'ldi bu Nexia 1da? 55 million so'm bog'liq qilyapti. Savdo bo'ldimi yo'qmi hali? Necha bo'lyapti aka? 8700. 49 bo'lsa beraverasizmi? 50 mi ko'ra? 50. Ko'ngil 50 million bo'lsa olib ketasizlar. Telefon nomer? 901. 901. 91lik 901. 0180. Shu akamizga bog'lanasizlar. Kelishtirib beradi. Nexia 1da holati zo'r. Qayerdiki aka mashin? Sherdiki Denovniki ekan. Nexia 1 2006-yil son strambler. 2006-yil son strambler. Xo'sh, metangaz qo'yilgan, konditsioneri bor. Aka kraskasi qanday edi? Kraskasi yo'q, bitta mana shu yerda vakuum joyi bo'lgan ekan, vakuumga tortilgan ekan. Nexia 1 probeg 128 ming yurgan ekan. Aka motorlar zo'rmi? Motorlar konkret sonmi? Motorlar zo'r. Son. Chiz son strambler aytib o'tdim ya. Metan ballonlari yangi, gap yo'q. Metan nechta? 80 mi, 100 mi? 100 talik ekan, ha? 100 talik. 100 talik metan qo'yilgan, zapaskalar bormi? Yangi zapaskalar ham bor. Zapaskalar bor ekan. Xo'sh, puli necha bo'ldi aka? 52 ming. 52 million so'm bog'liq qilyaptilar. Kam bor, savdo bo'ldimi yo'qmi? Endi bo'ldi. 50 ming so'm ketadi. 50 ming so'm ketadi. Necha pul aka? 45 ga berasizmi yo'qmi? 11 ming. Endi aytilmaydi, kelib kelib turibdi. Qanday? Yo'q, siz ko'ngil aytib o'tingda 45 mi, 48 bo'ladimi, 50 million bo'ladimi? Ko'ngil topib oladi, 52 million deyapsiz. Necha pul deyapsiz? 52 million so'm bog'liq qilyapti. Savdo qilsak, kelishtirib beradi. Telefon nomer 90 90lik 249 8438. Shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beraman. Naqd pulga? Naqd pulga ekan, varianti yo'q.
Millik kim yapsın bağı yap. Nexa bir so'raganlar uchun marhamat 2200 millini 2002 yil Sons Trambler temir gaz metan qo'yilgan motorlar qanday edi-ki? Motor qilingan. Kuzov qanday edi-ki? Kuzov sariq sepil va oq sepil. Ha, sariq bo'lgan vaqtida kesdan oq sepilgan-a? Xolos. Kraska bo'lgan, pomlari yaxshi, polni kraska bo'lgan ekan. Yo'qmi? Pulta ekan-a? Pulta ekan. Pravi qancha? 300 ming yaqinlashdi pravega. Salonlar mana shunday. Vaqtli sana bo'yin kraskasi. Nexus sizinga qo'yilgan. Nexus qo'yish 100 tonik temir metan qo'yilgan. Aka bu Nexa 1da puli nechi pul ekan buni? 40 million sot baland emasmi? 40 million sot bog'i qilib kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 97. 97lik. 229. 22 28. Shu akamizga bog'lanasizlar. Kelishtirib beradi, Nexa bir holati zo'r. Salqimatroq baho qo'yapti-yu, lekin savdo qilasizlar. Nexa bir so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat, yili 2005 maki? 2005. 2005-yilki lekin motor karabka ochilmagan, Sons Trambler metan gazi bor. Sen ham choraymi bitta? Choray. Xo'sh, kraskasi qanday edi-ki? Kraskasi mana shu eshik tagida bor. Kraskasi eshik tagida bor ekan. Bo'ldi, boshqa joyga yo'q. Boshqa joyda yo'q. Rodnoy, Zavodskoy. Pravek qancha yurgan? Pravek qancha yurgan? Pravek 300. Pravek 300 ming yurganmi? 310 ming yurgan ekan praveki. Ular salon ichida chiqib polik qo'yilmagan. Mana orqa salonlari. Metan gaz qo'yilgan 80 tonlik ekanmi 100 tonlikmi 100 tonlik ekan. 100 tonlik. Zapaskalar bor. Avvalsa. Puli nechi pul aka? 50 million so'rayapsiz. 50 million bog'i qo'yasiz aytyapsiz. Zapaskalar. 50 million so'm deyaptilar, kelishtirib beradi ekan. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Ha? Savdo bo'ldimi yo'qmi? Yo'q. Savdo bo'lgani yo'q ekan, kelishtirib beradi. Telefon nomeringizni ayting aka. 94 lik 462 4755 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradilar. Polni shunki bo'lgan ekan. Mashina holati zo'r. Spark so'raganlar uchun marhamat. Aka yil necha? 2015. 2015-yil Spark avtomobili, yoqilg'isi propan gazda ham benzinda konsernlari bor ekan. Motorlar qanday edi-ki? Motorlar zo'r, moy emay. Kuzov qanday edi ekan? Kuzov ham top toza, xadovoyga bitta sharmnoy ketgan. Kuzov top toza ekan, bitta xadovoyga sharmnoy ketgan ekan. Bomlar holati yaxshi. Qayerdan olsa aka? Renault ekan, Chevrolet ekan. Pravi qancha yurgan ekan? 64 ming yurgan ekan. Salon ichlari mana mana shu chiroyli turibdi. Hali polik qo'yilmagan, chiqol qilinmagan. Propan tabletka qo'yilgan. Videomizni yoqtirib like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan tur qolmaydi kanali, do'stlar. Aka, puli nechi bo'ldi? 70 million so'm bo'lgan, kam bor. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Nechi konaga kelishamizda? 70 million baho qo'yapti, kelishtirib berar ekan, savdo qilasizlar. Telefon nomerini aytgan ekan. 91 lik 512 1824. Shu nomerga bog'lansangiz, kelishtirib beradi. Udarni ol so'raganlar uchun marhamat. Aka, yili nechinchi yil? 81. 81-yilki, 1981-yil 06. Vashi zo'r qilingan oldilari. Tashkimsk nomer. Mana balonlarni ko'rishingiz mumkin. 8 diska. Bu boshqacha ekan, 8 diskasi. Mexlik. Nechi pul turar ekan 8 diska? 500 dollarlik 8 diska. Balonlar yangi. Aka, kraska qanday bo'lgan ha polni? Polni kraska bo'lgan. Mana ke salon ichlari va shu udar qilib taxlangan gazoniy poliklar qo'yilgan.
Biz yapan patat reyli. Ulas. Neki? Bakın numar Tashkentski ekan bu bakınçıda bulan. İşi daha çoğun arkasından konsepte. Mayat fonlar koyulgan, piyano kalankalar, mayat fonlar. Hamas kalingan. Neki? Alo. To'rtala balon ham shunaqa. Orqada 80 talik temir metal qilingan, shumka qilingan. Zapaska bor. Aka, puli necha pul ekan bu? 06. 33 million so'm baqiras. Soda bo'ldimi yo'qmi? 26.5 million soda bo'libdi. 33 million baho qo'yilgan ekan. Aka, ko'ngil necha pulda endi? 28 million bo'lsa, shu 06ni olib ketasizlar. Bas chetga qilib taxlangan. Telefon nomerini ayting aka. 91lik 99 99 98. Shu akangizga bog'lanasizlar, naqd pulga ekan. Spark so'raganlar uchun marhamat. 2016-yil necha pozitsiya? 1mi, 2mi? 1-chi pozitsiya ekan. Motorlar ozroq yuvilmagan ekan. Do'stlar, xafa bo'lmaysizlar. Motorlar ochilmagan, konditsioneri bormi? Konditsioneri yo'q ekan. Xo'sh, 2000 necha dedingiz? 16. 2016-yil Spark avtomobili. Kraska bormi yo'qmi? Yo'q, kraska yo'q. Kraska yo'qmi? Qayerdiki mashina? Termiz. Termizdagi ekan, shahardagi. Probeg qancha yurgan? 53 ming yurgan ekan. Mana-ki, salon sertifikatida mana toza turibdi. Oynalar uchkada ekan, hali. Kinokada emas ekan. Birinchi pozitsiya ekan. Mana-ki, orqa salonlari hali qo'l qilinmagan. Benzindami? Benzinda yurdi ekan. Toza benzinda kraskasi yo'q ekan. Uyda necha pul savdo bo'ldi bu? Uyda 47 million so'm savdo bo'libdi ekan. Bermagan ekan, lekin 47 million ham zo'r savdo bo'lgan. Necha pul deyapsiz hozir buni? 54. 54 million so'm baho qo'yapti. Uyda hamsalar 47 million savdo qilib bermagan ekan, bozorda 54 million deyapti. Gaplashasizlar, yo'qsa kelishtirib beradi. Telefon nomeringizni ayting aka. 424. 90 nechilik? 99lik 424 3099 3099 shu nomerga bog'lansalar kelishtirib beradi. Spark holati zo'r, shaharda Termizda yurgan. Naqd pulga sotar ekan. Qizil rangda Spark so'raganlar uchun 2012-yil. Xo'sh, motorlar qanday edi aka? Konditsionerlar bor, ABS tormozlar bor. 3-chi pozitsiya ekan, metan gaz konditsioner, ABS tormozlar bor. Spark 3-chi pozitsiya. Kraska qanday edi aka? 1 tomchi kraska yo'q ekan. Qizil Spark so'raganlar uchun marhamat. Probeg qancha yurgan ekan? 64 ming yurgan ekan probeg. Hali chuqur qilinmagan, poli qo'yilgan ekan. Bor yo'q, 64 ming yurgan. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Qo'limizdan kelgancha videoga olib ko'rsatib o'tamiz do'stlar, kuch birlikda. Kraska yo'q ekan umuman. Orqada 15 talik parapan qo'yilgan, metan qo'yilgan o'zi. Parapanda bo'ldi. Aka, puli necha pulda mana? 50 deyapsiz. 50 million baqas kam bor, ha? Necha pul endi? 45 mi ko'ngli? 45 lar bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomer. 97 lik. 841. 0041. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Spark holati zo'r, yangidek turibdi. Gaplashasizlar, naqd pulga. Damas so'raganlar uchun yangi Damas variantlari bor. 2019-yil yangi Damas so'raganlar uchun marhamat. Damas 2. Undan keyin bonglar yangi kaliti. Xolos ochdik hozir aytganda. Kaliti egasidan olib ochib ko'rsatyapmiz. Undan keyin probeglar, bez probeg, yangi Damas olaman deganlar uchun marhamat. Undan keyin xo'sh, salondan chiqqan sanalari turibdi, undan keyin ko'rishingiz mumkin. 08-08, 2019-yil. Xo'sh. Ishlab chiqarilgan 2019 bez probeg naqdga nasiyaga lizingga beriladi deb yozib qo'yibdi. Ma'lumot uchun mana shu telefon nomerlarga bog'lanasizlar, men Damas ko'rsatib o'taman.
Damas anaki yenge, banlar yenge, zapaskasi turuptu anaki. Salondan çoğurup, ekalarımız sotadı. Nasıl leasing'e verişadı. Xolas, hancı malumat gereksiz, telefon kılıp bağlanasızlar. 73 milyon sonu bakı koyardı, kambor geliştirip verir. Misal üçün yarımını tuylab, koyanını oymayı tuylab borsayız hanı böyledi. Telefon kılıp bağlanasızlar, hanı malumat çöntürü ötadı. 73 milyon bakı koyarsan ki? Şimdi öyle. 73 milyon sonu. Yoksa telefon kılıp bağlanasızlar, telefon numarını kayta var, kursat ötama. 91'lik 905 50 00. Şu numarına bağlanırsa pasta ikinci numar. Matiz 5 sorgalar için. 2009 yıl Matiz 5 avtomobili. Kansanerler var mı? Yok. 5 kansaner, metan gaz koyulgan. Motorlar kandı? Küçük hiç ayrı yok. 5 harcat motion. 5 harcat motion. 4 balon yangı. 4 balon yangı. 1 milyon 400 bin. Kraskas kandı? Var mı? Kraskas yok. Kraska yok, balonu yenge turuptu. Kraska yok ki, Matiz 5 sorgalar için. Salonlar için çikol kılıngan. Şimke kılıngan. 158 bin yürgen iken ha? 158 bin yürgen. Metan koyulgan. Metan koyulgan, çikollar taza turuptu. Koliler bor. Orada 15 tane metan koyulgan. Pulun ne çıkıldı demek? 35 milyonsin bağı okuyup geliştirip beraber olup gelirler bize. Telefon numarı da eti. 91'lik. 981. 7141. Şu numarıya bağlanırsınlar geliştirip beraber. Matiz. Kolatı zor. Yaş durup da olup benim olup hadisiz yollar. Matiz 2005 yıl. Motorlar 12 saatte işe durup da. Yokumuzu propan gazda. 5 kansanır Matiz. Kraska radyon kraskede. Balonlar yenge turdu. Pravil kaç yürüyen eki? Hazır. Bununki pravilin kuramız. Pravil 239 bin yürüyen eki. Matiz alıp gönderdi Samarkand. Mindfulları bor. Çol kılıngen, poli koyulgen. Parapan. Neşteriydi tablet ya. Bununki arka salonları. Çol kılıngen, poza turdu. Matiz alıp gönderdi Samarkand. Orkada parapan bor. Parapan tablet yani ki. Mayda 35 tane koyulgen. Ake pülü ne çıkıldı bana? 28 milyon sonu bağı koyarız. 25 milyon nakit sop gitsin mi? 25 milyon ise telefon kılıyızlar. Telefon numar? 91'lik. 512. 77. 72. 77, 72 mi? 72, 72 iken. Şu numarıya bol. 77, 72. Aldı oldu. Sarı sıradan iken. Nakliği verirsen 25 milyon. 25 milyon nakliği iken. Sarı sıradan iken. Matiz. Matiz oraya patlayalım için. 2005 yıl Matiz avtomobili. Temel metan koyulgen. 5 kansaner. Motorlar kanaya ki. Motorlar zor. Kızıp kanaya ki. Kraske var mı yok mu? Tek yarım tıp gitme var iken, başka yok iken, balonlara ham yaş durdu. Burada salon içleri, çikol kılıngan. Koyuş premi 118 bin yürgen. Matiz astenası yaş durdu. Yarım tıp öde, kraska fiyatla bugün joy var iken. 15 tane temir metan koyulgan. Bu yonları. Aka pülü ne çıpıldı? 30 milyon bağı koyarız. Kan bol. Ne çıpıldı? Nakt olup gelmişse 28 mi? 28 iken gaplaşasızlar. Geliştirip bir 30 milyon. 28 milyon. 29 iken 30 milyon bağı koyarız. 29 ise satış ne yaptı? Telefon numar. 99. 670 57 0 şu ekranınızda bağlanırsınızlar. Matiz falatı zorunda bölge satır ki. 2009 yıl Matiz avtomobili. Yokumuz propan gazlı, 5 kansaner, motorlar falatı yaşı. Kraske bölge ama ki pitnolar boğur iken bir tiyarım tutuyordu. Bağlanır.
mana yangi ekan. To'rtala mana yangi. Xo'p. Oynalar kinobkada Pramik 5000 yurgan ekan. Aka. Sizlar toza turibdi, hali chiqol qilinmagan. Propan tabletka ekanda. Propan tabletka ekan. Aka buni puli necha bo'ldi? 34 mingdan boqiyas. Ko'ngli necha pul? 32 atrofidan. 30 30lar bo'lsa, shu martiz olib ketasizlar, shunda bitta joyda petnosi bor ekan, tamom. Bon, 4 ta mana yangi. 30 mingdan ham bo'lsa, gaplashamiz deyapti, yana kelishtirib beradi. Telefon nomer 90 nechalik? 99lik. 670 5703 ha. Shu nomerga bog'lanasizlar. Buni ham tushiring. Buni ham tushiramiz, aka, siz ham 2009-yil Matiz avtomobili. Stanley seyit ekan, propanda ekan, yoqilg'isi, bez konditsioner. Motorlar qanday ekan? Motor ochilmagan. Kuzov qanday ekan? Kuzov radnoy turibdi. Bu yerda nima gaz kas ketgan ekan bu yerda. Qanday vajlamas? Bomlar yangi. Yili necha dedingiz buni? 2009-yil ekan. 96000 yurgan. 96000 yurgan ekan. Salon yangi. 4 ta balon yangi, alchiqol qilinmagan ekan. Pol qilinmagan, polik bor ekan. Ke. Salonlar yangi. Parafan tabletka menga ham. Aka, puli necha puldi buni? 33 deyapman, savdo qilamiz. 33 millionsin bog'ib qo'yapti, savdo qilamiz. Ko'ngil necha pul? Ko'ngil ayting, 30 mi? 30 lar atrofida bo'lsa gaplashamiz deyap, telefon nomeringizni ayting. 99lik 528 5891 shu akamizga bog'lanasizlar, 30 lar bo'lsa gaplashamiz deyap, ya'ni savdo qilasizlar. Naqd pulgan aka? Naqd pulga. Qayerdan mashinasi bu? Denovki ekan. Xullas, mashina holati zo'r do'stlar, yoqsa gaplashasizlar. Videomizni yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan sir qolmaydi. 2011-yil Matiz avtomobili. Xo'sh, yoqilg'i propan gazda, bez konditsioner, motorlar qanday edi aka? Motorlar zo'r. Motorlar javob deyapti. Bari qo'yib. 86000. Balon yangi. Pramik 86000 yurganmi aka? Pramik 86000 yurgan ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Salonchilar toza turibdi. Chuqurlar qilingan, poliklar bor. To'g'ri. Ochib ko'rsin. Yoqilg'isi propanda edi. Tabletka. Necha pul deyapsiz aka? 34 mingdan bo'lsa beraman. Qancha? 34 bo'lsa beraman. 34 mingdan bo'lsa berib yuborar ekan. Telefon nomerda ayting. 99lik. Mashinangiz nima ekan? 99lik. 377. 57. 57. Shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib berar, kraskasi yo'q ekan. Telefonimiz 2008-yil Matiz avtomobili. Konditsionerlar bor ekan buni. Konditsionerlar bor, ishlaydi. Motorlar ana yangi turibdi. Xo'sh, benzinda ekan. Kuzov qanday ekan? Toza. Toza, bir tomchi kraska yo'qmi? Kraska yo'q ekan. Balon yangi turibdi. Toza mashina. Ana teradi duganmi, nima deydi buni? Konditsioner shoxi bilan. Konditsioner shoxi bilan. Bash udar ekan. Xo'sh, 13000 yurgan ekan, 13000 probek. Yangi. Yangi boshlik ekan. Ichiga pul ham bor lekin. Pul bilan ketadi. Puli bilan ketadi. Ha, u bir mana aka, puli sherga ekan ha. Ha, bu puli bilan qimmat ketadi bunday esa. Nima qilib sotayin deyapmanda. Ha, baraka puldi. Xullas, mashina a'lo darajada turibdi, oladiganlar sizlar gaplashasizlar. Puli necha pul? Pulni ayting buni. 35 millionsiz deyapsiz. Puli bilan birgami? Ha, 35 millionsiz bog'lab qo'yaptilar. Kelishtirib beradi. Soda bo'lib yo'qmi aka? 30 million hisob ketsinmi? Ha? 30 million hisob ketsinmi? Sizga mana so'rab turib bermayapman. Ha, so'rab turib bermayapsiz. 32 mi ko'ngil? 31 million bo'lsa shu Matiz olib ketasizlar. Telefon nomer? 238 90 nechalik? 91lik. 91lik. 238 9551. Shu akamizga bog'lanasizlar, 31 million bo'lsa shu Matiz olib ketasizlar. Matiz a'lo darajada. Bir joyda kraskasi yo'q, benzinda turibdi, konditsionerlari bor, gaz umuman qo'yilmagan. Damas so'raganlar uchun marhamat, Dehqonniki. Aka, yil nechinchi? 2018-yil Damas avtomobili. Bomlar holati yaxshi.
salon ishlarini ko'rsatib o'taman. Pramik tur 42 ming yurgan ekan. 2018-yil. Hali chuqur qilinmagan. Zapaska anaqa yangi turibdi. Poliklar bor. Yoqimsiz nima aka? Yoqimsizmi? Metan qo'yilgan ekan, mana aka. 15 tonnalik metan. Benzinda, metanda ishlar ekan. Aka puli necha puli mana? 18 ming so'm boqyapsiz. Kam bor. 15 naqd hisob ketadi. Telefon nomer. 99 lik. Hozir nomer ko'rib olsin. 778 99 lik 377 8022 ekan. Shu nomerga bog'lanasizlar. Damas holati zo'r. A'lo darajada turibdi. Biron joyda kraskasi yo'q. Radnoy kraskada. Dehqon Damaslardan. Naqd pulga sotadi. Yana Matiz so'raganlar uchun bugun Matiz ko'proq bo'ladi do'stlar. Xo'sh, yili necha? 2011-yil. Xo'sh, konditsionerlari bor. Metan gaz qo'yilgan. Balon yangi ekan, 4 ta. Kecha qo'ydim. Kecha qo'ygan ekan balon. Onalar kinokada. Chiqol qo'yilmagan. 136 ming yurgan. Olmış 5 tane demir metan qo'yilgan ekan. Aka puli necha puldi buni? Mana shu joyda bitta petnosi bor ekan. Xullas, mashina holati yaxshi turibdi do'stlar. Aka necha puldi yas? 35 ming so'm bor ekan. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Kam boran kelishtirib berasiz. Telefon nomerni ayting. 91lik 92 902 66 53 shu akamizga bog'lansalar kelishtirib beradi. Naqd pulga ham varianti yo'qmi buni? Varianti ham kelishar ekan. Gaplashasizlar, telefon qilib bog'lanasiz. 011 so'raganlar uchun marhamat. Yili necha? 81 yil. Egasi kimdi buni? Yili necha aka? 81 yil aka. 81 yil ekan. 011 so'raganlar uchun marhamat. Motorlarni ko'rsatib o'taylik. Xo'sh, motorlar qanday ekan? Qilinganmi hamma joyi? Motorlar kichik. Metan gazli ekan, motorlar qilingan, hamma joyi zo'r. Kraska bo'lgan-a buni. Devorlari ochiladi. Mashinalar mashin cho'tki qilingan. Manifoldlar mana ekan. Shundaylik so'raganlar uchun marhamat. Mana butkalari ham boshqacha antik qo'yilgan. Aka puli necha puli buni? 24 million so'm bog'lab qo'yapti. 15 tonnalik metan qo'ydi. 15 tonnalik metan. 15 tonnalik temir metan qo'yilgan. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo bo'lmagan ekan. Necha pul tushib berasiz aka buni? Oxirgi narx. Necha pul tushib berasiz? Endi aytib o'tingda shuncha bo'lsa ko'ngil atrofida deb qo'ying, shunga qarab telefon qilishadi. 20 lar atrofida bo'lsa gaplashamiz. 20 lar atrofida bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomer 93lik 076 77. Shu akamizga bog'lanasizlar, 20 million bo'lsa gaplashamiz deyapti, kelishtirib beradi. Mashina holati mashhur zo'r, udar qilingan. 21.04 so'raganlar uchun marhamat. Aka yili necha? 2012-yil, yangi ekan yili. Kraskasi radnoy. Mashin tomchi kraska. Tomchi kraska yo'q ekan, yangi ekan. 21.04 dedingiz, ha? Temir metan. Xo'sh, motorlar zo'r, chiqol poling hamma joy qilingan. Balonlar yangi. Qilingan deb yangi degani. Mana bagajlari yukka zo'r ekan-da bu, yuk bo'lib ekan-da. Dehqonlarga zo'r ekan-da bu. Pramik 99 ming yurgan. 99 ming yurgan. Nejigar pultlar hammasi qo'yilgan. Aka puli necha puli? 45 million so'm deyapsiz. Metan 80 tonnalik ekan. Metan 80 tonnalik, bagaj ham keng. Yaman tez yopilar ekan. Xo'sh, 45 million deyapsiz, kami bor. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 40 ta bermadingiz.
ko'ngil qilib korrektalar bo'lsa kerak-da. Korrektalar bo'lsa shuni olib ketasizlar 2104 da. Mana aka 2104. Aka telefon nomerini ayting. 97 97lik 533 1373. Shu nomerga bog'lanasizlar, naqd pulga ekan. 2104 so'raganlar bo'lsa, marhamat. Yigirman bir nol to'rt avtomobili so'raganlar uchun bu ikkinchisi. Xo'sh, motor karabkalar moslar zo'r deyishyapti. Yoqilg'i propan gazda, radnoy kraskada. Buni bagaji yo'q. Xo'sh, mana bu polilar qo'yilmagan, chiqol qilinmagan, probeg radnoy probeg o'ziniki 87 ming yurgan, o'zgartirilmagan. Sen ochib qo'yibdi, bemalol ko'rishingiz mumkin. Aka, buni necha pul deyapsiz buni endi? Yoqilg'isi propan tabletkami? Propan tabletka ekan. 45 ming ham bog'lab qo'yamiz. Kami bor. 40 ming ham bo'lsa, shuni olib ketasizlar. 2104 da. Telefon nomerini ayting. 90'lik 248 1598 şu nomerge bağlanarsan nah kurge satarken 40 milyon 07 2009 yıl 07 sorgan abonelerimiz için merhamet motorlar zor karabkalar maslar zor yokluğusu prepen gazda radnoy kraskada 2009 yıl 07 avtomobili okey çoğul kılınmaya salonda alı prabik 35 bin yürgen 35 ming parabel yurgani 35 ming yurgan ekan 35 ming ko'rsatyapti-da Yana 107 so'ragan obunachilarimiz uchun aka bu 07 ning puli necha puldi 35 ming ham bog'lab qo'yamiz soda bo'ldimi yo'qmi 35 ming bog'lab qo'ydi. 28 27 soda bo'lyapti-da. Ko'ngil necha 30 mi? 30 zar bo'lsa gaplashamiz deb. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerida? 97 lik telefon qiling. 97 lik. 533 533 1373 shu nomerga bog'lan. 011 so'raganlar uchun marhamat. Aka nomer Samarqanddan kelgan. Dokumentlardan bilan. Shiyoqdan bo'ladi. Shiyoqdan bo'larka. Yili necha aka buni? 85. 85 yıl 011 avtomobili metan gazı bor ekan. Motorlar qanday ekan? Motorlar zo'r. Kraska bo'lgan. Kirishidan pasi. Kirishidan pasi kraska bo'lgan ekan. Jiguli so'ragan obunachilarimiz bor. Marhamat, qo'limizdan kelgancha videoga olib ko'rsatib o'tamiz. Maytonlar bor. Buni probel so'ramasa ham bo'lardi. Chunki ancha yurganda. Metan 80 tali ekan aka. 80 tali temir metan qo'yilgan mana aka. Yo'ni bu orqasidan pastmuchi. Ha, oldir ko'tarilgan ekanda. Aka, puli necha puldi buni? 30 million buncha qimmat. 26 ga matiz beryapti. Bu necha pulga berasiz endi? 30 million bog'lab qo'yamiz. To'g'rimi? Savdo bo'ldimi yo'qmi? Necha pul bo'lsa berasiz aka buni endi? Yo, ayta o'tingda shunchalar bo'lsa gaplashamiz. Ko'ngildagi narxni aytingda. 25 dan oshsa gaplashamiz. Telefon nomer. 99lik 701 1116. 1116. Shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beramiz. Mashina qayerda aka? Serdami? Dokument sherdan denodan bo'ladi. Dokument sherdan denodan bo'lar ekan. Generaldan bor ekan. Yana 06 avtomobili 86-yil. Xo'sh. Kraskasi qanday edi? Bo'lganmi yo radnoymi? Radnoy kraskada ekan, radnoyda turibdi. Motorlar qanday? Zadni mos karobkalar qanday? Hamma zo'r, dehqonniki ekan. Xo'sh, metan gaz stavka qilingan. Ballar yaxshi, radnoy kraskada. Petna bor yarimda. Xo'sh, salon ishlari maniki. Mana shunday abechna holatda turibdi. Urilmagan, turtilmagan, akani o'zi mingan mashina ekan, bitta joyda petnosi bor ekan.
Lekin radnoy kraskada deb aytishyapti. Orqada 15 ta yo 80 ta temir metan qo'yilgan ekan. Zapaskasi yo'q ekan. Puli nech pul ekan puli? 22 million buncha qimmat. 22 million sim bo'lib, kam bor kelishtirib beradi. Soda bo'ldimi yo'qmi? 18 ga berasizmi deb so'ramoqchi edim. 18 million berasizmi yo'qmi? 18 millionga bo'lsa gaplashamiz deyap. Telefon nomerini ayting. 91lik 516 6389. Shakamizga bog'lanasizlar, 18 million bo'lsa gaplashamiz deyap. Marhamat, yana 01 so'raganlar uchun. Yili necha aka? 85-yil ekan. Motorlar qanday aka? Motor zannimaslar zo'r. Yoqilg'isi propanda. Ballonlar aniki, kalpak zavodski. Kraska bo'lgan. Beton bor ekan. Radnoy kraska nima kraska bo'lgan? Radnoy kraska ekan aniki. Xo'sh, 01 so'raganlar esa marhamat, mana salon ichlari. Orqa salonlari. Orqada parapan nechta? Talimi? Tali parapan zapaskalar bor. Aka puli nech pul bu nomerda? 24 million so'm bog'lab qo'yamiz. Kam bor. 20 million so'm ketsinmi? 20 million bo'lsa gaplashamiz deb. Telefon nomer. 97lik 835 5000. Shu akamizga bog'lanasizlar, 20 million bo'lsa gaplashamiz deb. Salqinator. Lekin endi yigitlar shunaqa aytyaptida, azobnochilarimiz to'g'ri tushunsa degan umiddaman.